Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Gulijon qissa. 7-chi qism. Yaxshilik bilan yomonlik, ziyo bilan riyo kun va tunga o'xshab almashib kelaveradi. Oradan hech qancha o'tmay Gulijonning ruhiga ketma-ket zarbalar urildi. Bu zarbalar shunchalik kuchli ekanki, bundan so'ng u qaddini tiklay olmadi. Gulijon 9-chi sinfda o'qiyotgan paytda dadasi xastalanib qoldi. Hurmatoy opa nima qilishga hayron. Nasriddin qo'liga 2 metr ip olib, molxonaga yugurgani yugurgan. Bu dunyoda meni hech kimga keragim yo'q. Ishdan haydashdi. Sizlarni ham ortiqcha tashvishga qo'ymay, bu dunyodan ketganim yaxshiroq. Endi ona qizning kunu-tuni dadasini qoravullab o'tardi. Axiri chidashning hech iloji qolmadi. Hurmatoy opa erini nima bo'lsa bo'lar deb ruhiy xastaliklar kasalxonasiga olib bordi. Na iloj qoldi, chunki ishda payti Nasriddin uydagi bolalarni qo'rqitar, bolalari bechoralar g'uj bo'lib bir joyda yig'lab onalarini kutishardi. Kasalxonaga hujjat to'g'irlash jarayonida ne ko'z bilan ko'rsinki, eri bolaligidan buyon shu kasalxona hisobida ruhiy xastalar ro'yxatida turishini, kasallik tarixini ko'rsatishdi. Eri bir necha marta bu yerda davolangan ekan uylanguncha. Demak, bolaligidan buyon bor ekanda unda bu xafaqon xastaligi. Bekorga emas ekanda erining bo'shanligi, qat'iyatsizligi, kamgapligi-yu erinchoqligi. Aslida qonida bor ekan bu irgin xastalik. Hurmatoy opa 20 yil birga yashab buni anglamaganiga o'kindi. Anglaganida qo'lidan nima ham kelardi. Otam meni bu jinniga uzatib, bekor qildilar. Umrimni kuydirdilar, men esa taqdirim shu ekan deb jim yuraveribman. O'zim ishlab, o'zim topib, bolalarga qo'shib, erimni ham boqib. Uf, menga qiyin bo'ldi. Bu xastalik hali nasl ham suradi deyishadi. Bolalarimning qay birining yoqasidan olarkin bu maraz xastalik. To'yimiz oldidan sinfdosh qizlarning biri aytgan deya. Hurmatoy, u bola jinnilar ro'yxatida turadi. 30 yil yashadi. Shu paytgacha hech kim unga qizini bermadi. Dadangni ko'zi ko'rma. Nega ko'ra bila turib seni o'tga tashlayapti. Hali bolalaring ham shu kasallik bilan og'risa, umring kuyib ketadi-ku. Hurmatoy bu gapni dadasiga aytgan. Bo'lar ish bo'ldi. Men Fotihani qaytara olmayman. O'rtada Xayriddin oshnam bilan qadrdonligimiz buziladi. Bu yog'iga Xudo poshsho. O'zim yoningda turaman, sen qo'rqma degan. Mana o'sha xastalik o'zini borligini ko'rsatdi. Butun umr ko'zli kesakdek, bersang yiyman, ursang o'laman deb o'tirgan erim aljirab, har xil gaplarni gapira boshladi. Bundan ham yomoni, oz-oz kasaliga chalinib, hammani qo'rqityapti. Qani dadam? Dadamning vafot etganlariga ham yil o'tdi. Men endi dardimni kimga aytaman? Dada, qilib ketgan noto'g'ri ishingizni jabrini tortayotgan qizingizni holidan bir xabar oling endi. Yig'ladi. Guli ham unga qo'shilib yig'ladi. Hurmatoy opa kasalxonaga har kuni qatnar, erida yaxshi tomonga biron bir o'zgarish bormi yoki yo'qmi deb kuzatardi. Nasriddin esa dorilarning ta'siridanmi, tashqi dunyoga ham befarq edi. Xotini kelsa nima olib kelding deyishdan nariga o'tmasdi. Bolalar yaxshimi, qiynalmayapsanmi, yaqinda chiqib qolaman, o'zim yoningda turaman, qo'rqma deyish uning xayoliga ham kelmayotganligi aniq edi. Bunisi mayli ko'ya, Hurmatoy bu xastalikning bolalarda ham rivojlanishidan qo'rqayotgandi. Axir qoni bir, nasl suradigan bo'lsa, qaysi sho'rmanglay bolam bu yog'ini aytishga tili bormasdi. Xudojon, bolalarimni asra, bolalarimni bu xastalikdan o'zing asra. Sen mo'jizaviysan, sen hamma ishga qodirsan. Bolalarim sog'-salomat yursin, menga yordam ber, ey Alloh. Albatta, bu kasallikning ta'siri Guliga ham bildirmay qolmadi. U ham ruhsizlanib qoldi.
Singilchalari to'polon qilsa urib tashlar, sal narsaga jahli chiqar, onasiga ham tik gapirayotgandi. Ketma-ket tug'averdingiz. Bilmasmidingiz dadamning dardini? Endi bularni ulg'aytirib, uyli joyli qilish sizga og'ir tushmaydimi? Jinni otani bolalari degan tamg'a bizning kelajagimizga muhr bo'lib bosilmaydimi? Nima qilamiz, bolam? Taqdir ekan. Peshonamda borini ko'rarman. Siz ko'p peshonangizda borini ko'rib bo'lgansiz. Bizning peshonamizga nimalar yozilgan ekan? Ey Xudo, sen xavotir olaverma. Xudoga shukr, joning sog', aqling butun, ishlaring yaxshi. Sendan xavotirim yo'q. Ammo yillar o'tib, aynan shu qiziga kasallik chang solishini kim bilibdi deysiz? Aynan shu qiziga dadasi o'z xastaligini meros qoldirishini kim anglabdi deysiz? Bu hali yana 10 yillardan so'ng sodir bo'ladi. Ungacha ham bir dunyo istiroblar u oldinda bir dunyo hayot bor edi. Gulining ta'birchilik faoliyati davom etayotgandi. Mijozlar kelishar, Guli bektikcha ularni qabul qilar, yordam berar, maslahat berar. Ish faoliyatini yaxshimi yomonmi davom ettirayotgandi va bundan o'zi ham xursand edi. Odamlarga yordamim tegyapti-ku. Bobolarim yordam berishyapti-ku. Kechqurunlari endi Hurmatoy opa bolalarini uxlatib, Guliga kotibalik qilardi. Guli bobolari aytayotgan har bir maslahatni takrorlab turar, onasi ularni yozib borardi. Daftarlar to'lib borar, ammo shifobaxsh giyohlar, davolash usullari haqidagi fikrlar tugamasdi. Bunaqa paytda Guli qandaydir gipnoz ta'sirida bo'lar, o'zining nima qilayotganini, nima deyayotganini anglamayotgan bo'lsa ham kerak. Ammo uning gaplari lo'nda aniq, fikrlari ischil bo'lardi. Hurmatoy opa erinmadi, hammasini yozib bordi, hammasini. Bunga Gulining o'zi sababchi bo'ldi. Bobolarim avlodlar kitobini menga taqdim qilishyapti. Daftarga muhrlab qo'yinglar, deyaptilar. Kotibalik deyarli 6 oy davom etdi. 4 ta katta-katta daftar to'ldi. Ba'zan Hurmatoy opa o'z qo'llari bilan ko'chirilgan bu yozuvlarni o'qib, qandaydir eski tibbiyot haqidagi kitoblardan nusxalarmikan deya o'ylardi. Lekin bu ma'lumotlar hech qayerda, hech kim tomonidan chop etilmagan. Xalq bu kitobdan bexabar ham edi. Qizimga zarurdirki, bu narsalarni yozdirishyapti. Asrab qo'yishim kerak bularni. O'zim ham o'qib o'rganishim mumkin. Ammo omonatga xiyonat qilish uning tabiatida yo'q edi. Shu sababli bu yozuvlar Guliga atalgan. Guliniki men faqat asrab avaylab saqlashim kerak deb qo'yardi. Oy kunlar o'taverdi. Nasriddin sog'ayib uyga qaytdi. Endi avvalgidan ham lanj, avvalgidan ham bo'shang, avvalgidan ham battar latta edi. Boring, ana bu ishni bajaring demasa, kun bo'yi indamay o'tiraverardi. Hurmatoy opa eridagi bu o'zgarishlarni dorilarning ta'siridan bo'lsa kerak deb o'yladi. Bunaqa kuchli dorilar nimalar qilmaydi? Sog' odamni ham kasal qilishga qodir. U ishlab yurgan paytida bunaqa voqeaga bir marta duch kelgandi. Magazindan oziq-ovqat oladigan doimiy mijozi bor edi. Ismi Gulnoramidi. Shu ayolning xuddi shunaqa dori-darmonlardan so'ng xotirasi yo'qolganini eslar. Ayol bechora o'zining ismi nimaligini ham eslolmagandi. Ana unaqasidan xudo asrasin. Dadasi, ismingizni bir eslay olasizmi? Jinnimisan xotin, ismim Nasriddin, familiyam Ashurov, 49 yilda tug'ilganman. Yo, davomini ham aytaymi? Tarjimai holimning. Xayriyat. Pamitingizga ziyon qilmabdi dorilar. Bu narsalar bari xudodan bilsang, xudodan kelsa, chekishga majburmiz. Ilojimiz yo'q. Har doim bandasining emas, Xudoning aytgani bo'ladi. Hurmatoy opa ichidan suyundi. Eri tuzalibdi. Gulijonning esa mujozlari ko'p. Avvalgiday ro'zg'or ishlariga aralasha olmas. Onasiga ro'zg'or ishlarida yordam bera olmasdi. Kimga tabiblik, kimga folbinlik, kimga enagalik qilardi?
charchamasdi, xormasdi. Ertadan kechgacha dam olmay, kelgan mijozlarga qarar, biror marta nolimasdi. Falon so'm bering demasdi. Xizmatimga pul olmasligim kerak. Axir Alloh yo'lida xizmat qilyapman-ku. Ammo hech bir mijoz quruq kelmasdi. Qishloqdan kelganlar meva-cheva solingan chelaklarni atayin eslardan chiqarib qoldirishardi. Seanslardan keyin Hurmatoy opa ko'rpachaning ostidagi mayda pullarni to'plab olib, ro'zg'orga ishlatardi. Guli pulga qiziqmasdi. Uning ichki dunyosi boshqacha edi, ko'proq xayolda yashayotgandek edi nazarimda. Oiladagilardan hech kim bilan dildan suhbatlashmas, mijozlar bilan faqatgina xastaliklari, ish yuzasidan gaplashardi. U meni kutardi. Qachonda, qachon men Gulini ko'rgani borgan paytim ko'zlari charaqlab ketardi. Xolajon, yaxshimisiz? Jiyaningizdan bir xabar olay ham demaysiz? Voh, jiyanima, uy ro'zg'or davlat ishi yugur-yugur qachon tugagan? O'zing ham bir boray demaysan? Ko'ryapsiz-ku, kasbimni o'zgartirishimga to'g'ri keldi. Yozuvchiligimdan ko'ra shu yo'lda odamlarga yordamim ko'proq tegarkan. Ha, mayli, qilaver, lekin ijodni tashlab qo'yma. Ko'ngling to'liqqan, yig'laging kelgan paytlar daftarga to'kil. Shunda ham yaxshi bir narsa yozilib qoladi, ham yuragingni bo'shatib olib yengil tortasan. Mujoz kelib Guli o'z xonasiga o'tdi. Men opam bilan guringlashib o'tirdim. Opa, Gulidan xursandmisiz? Xudoga shukr. Bunchalar bo'lib tursa nolimayman. Lekin yuragimda xavotirim bor. Ko'zga yaqin, chiroyli qizim. Bir gap bo'ladi yov deb xavotirlanaman. Qo'rqaman kelajagidan. Kecha kunduz yoningizda bo'lsa, ko'z quloq bo'ling. Ishlariga yordamchi bo'ling, yaxshi maslahatlar bering. Hech qanday yomonlik sodir bo'lmaydi, xavotir olmang. Opam Guli yozdirgan daftarlarni ko'rsatdilar. Kechqurunlari men sekretarkalik qilyapman. Manavlarni bir ko'rgan, to'rtta daftarni oldimga qo'ydilar. Ko'zlarim yonib ketdi. Odamlarni qanday davolash yo'llari, shifobaxsh giyohlardan qanday foydalanish haqida. Bular bari Guli uchun. Menga omonat. Bittagina Gulining o'qishga haqqi bor bularni. Asrab, avaylab, bekitib qo'ying. Bunaqa narsalarning ovchisi ko'p bo'ladi. Men opam bilan ancha guringlashib o'tirdim. Guli xonasidan chiqmadi, mijoz bilan ishlayotgandi. Opam bilan xayrlashib uyga qaytdim. Ko'p o'tmay opamning bekorga xavotirlanmaganini angladim. Gulining ruhiyatiga berilgan birinchi zarba dadasining xastaligi, uni ruxsiz qilgan bo'lsa-da yengolmagandi. Ammo ikkinchi zarba. Yettinchi qism tugadi. Muallif Rano Umarqulova. Davomi bor. Manzur kelgan bo'lsa like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.